Mana qarang qizim. Manda bitta o'g'lim bor. Bir darma yet. Shu uylanaman, uylanaman deb bezor qilib tashladi. Agar niyatingiz bo'lsa yerga tegish, o'g'lima to'g'rilab berishi mumkin. Mayli, roziman. Nima bu qiz tez rozi bo'ldi? Bir gapi bormi ha buni? Qizim, cho'ti сразу rozi bo'ldingiz. Cho'ti nimadir shubhali. Nimaga tez rozi bo'lyapsiz? Mani bitta shartim bor. Qanaqa shart? Agar o'g'lingiz bitta qora jentra olib berdilar, o'g'lingiz Qanaqa jentra? Qora jentra. Tushing, yetib keldingiz. Tushing. Darsimiz oliy matematika. Sinus 2 plus sinus y teng 2 sinus 2 plus y taqsim 2 ko'paytirilgan kosinus. Assalomu alaykum, domla. Qalandarov, darsga kech qolding. Kiming o'ldi? Amakim xotinlar o'lib qolgandi. O'tgan safar amaking o'ylandi. Endi xotini o'ldimi? Endi shu o'lganlarni ko'tara olmay xotinlar ham o'lib qoldi. O'tir. Darsimiz davom etadi. Seni birinchi marta ko'ryapman. Oting nima? Olim ismim. Ustoz, mental arifmetikani bilaman. Mental arifmetika. Hay, senga bir savol beraman shu mental arifmetikadan. Qara. 1369 a 428 ko'paytirma. 585932. 42226 ga 9500 ni ko'paytir. 401 million 147 ming. Ispanlarda bir gap bor. Te golpearé en la boca con mierda. Nima degani u? Lo'qim yeyapsan degan. Tushunmadim. Hazillashdim, hazillashdim. Bu yerga kelishimdan maqsad muhabbat uchqunlari miyaga uribdi. Esingizdami? 2 yil oldin siz bilan tanishgandik. Qancha qiyin kunlari birga o'tkazdik. Qancha qiyinchiliklarni birga. Baribir foydasi yo'q, kreditni to'laysiz. Soni opangni. Amerikada uyda yolg'iz. Hamma ketgan, bir o'zim qolimman. Kevin telefon qilyapti. Ana shu siz bachani tashlab keldingiz. Keyin bolam, qo'rqmasdan o'tibsanmi? Qo'rqaman. Qo'rqma bolam, qo'rqma. Hozir biz tez orada boramiz, haymi? Och qolmadingmi? Bo'lmam och qoldim. Холодильник da hamma narsa bor, tushundingmi? Eshigi begonalarni ochma, qo'rqma. Qo'rqsang uyda o'tir. Tezroq kelinglar, sizlarni sog'indim. Tez boramiz dadasi. Qo'rqmay o'tir. O'zimizda uyda yolg'iz. Hamma ketar. Uyda bir o'zim qoldim, kayf bo'ladi bugun. Onam telefon qilib. Ha, ona. Manga qara bacham, biz ammangga mehmonchilikka keldik. Agar bir o'zim qoldim deb kallangga kelgan ishni qilma. Tushundingmi? Mollara qara обед da. Agar man borandan keyin marasa, qon chang ichaman sani. Tushundingmi bacham? Ha? Ana dadang ham aytyapti. Onasini emsa mol mol, bular ketsa ham mollarga qara deydi. Man nima yeyman? Jonim, san sog'indim. Hozir 1 soatdan keyin sen o'tir. 1 soatdan keyin men san uying tekiga boraman, Do'cha daraxt tekiga. Tushundingmi? Yo uyingdan oshib kiraymi? Yo'q, yo'q, dadam borlar uyga. Ha, hay hay bo'lmasa kirmayman dadang bo'lsa. Pishakcham, tovuqcham, cho'chqacham bilan. Qalbim yonibdi jonim. Ichlarim qandaydir g'alati bo'lib ketyapti. Mani sog'inganingizga ichingiz g'alati bo'libdimi? Bilinma onasini emsin darrov to'ycha yegandim, tirig'i bo'libman bilan. Mayli. Keling, kutaman. Bulbuljon, gul hidlagisi kelib qolibdi. Murod aka, sizmi? Ha, man. Mavlida. Ochiq bera. Yo'q, uyalaman. O'zingiz kiring devordan. Qanday kiraman? Dadang bo'shachi. Dadam yo'q, qo'rqmang. Qandoq? Oldingda ikkita tanloving bor. Yo ana katmon olib o'zing urasan, yo men uraman. Qissadan hissa shuki jigarlar, har qanday ovozga ishonavermanglar. Ey, menga qaranglar. Davay 5-5 tasanglar, sigaret bilan simchika olib kelaman. Aka, yig'nashtiringlar, qachongacha 5000 dan to'plab yuraymiz? 124 da 129 ga kiryapsiz. Sizlar qatorlar biznes qilib soqqa ko'taryapsiz. Bu yerda 5000 so'mdan tashlab sigaret olib kelaylik, siz. Haqiqatan ham Zokir gapida jon bor. 7000 dan tashlash kerak. Haqiqatan ha, 7 Bunga astag'firulloh, 7000 dedim, bunga qara. Men nima deyaptim, mana sizlar nima deyapsizlar? 7000 deysizlarmi? Nima qilaylik? Ha. 10000 so'mdan tashlaylik, davay. Ko'proq simichka bilan sigaret olamiz, shunda yaxshiroq o'tiramiz, to'g'rimi? Haqiqatan. Davay. Hamsa. Ha, Keling, yaxshimisiz, tinchmisiz? Qo'rman keling. U nimalar shishibdimi? Tushunmadim. Nima tushibdi? Nima bu-ku? Nima bu-ku? Nimaga olaman do'st? Hozir chopaman, nimalar yuriysan? Nimami? Tilingga. Nima tushun ekan? Ana uxlaganda shishadi-ku. Ko'z, ko'z. Ha, ko'z desang bo'lmaymi? Sizga aytsang bo'ladi shuni. Nimaga kelanting? G'altaga kelantik, kirpich tosh o'tirgandik. Qanchada ketirasan? Bir soatda olib kelamiz. Hayda. Bu yoz kirpich toshimiz bor. To'g'rimi? Menga qarag'an, buqang sotilolmish deyishdim. Ha, sotilyapti. Buqang menga sot, Qancha berasan? 3 million beraman. 3 millionni buqam nimasini beraman? Nimasi? Tapsini. Ha, shuni, ana shuni. Hay, odamlardan eshitdim, sotilyapti arzon deb aytdilar. Qaysi odam aytdi arzon deb? Ana xususidan eshitdim. Hussi? Hussi ham nimam yebdi, sen ham nimam yebsan, haymi? Buqa sotilmaydi, yur ketdik.